Qizg'onarman erka gulim o'zga gullar nigohidan. Tirnalmasin netay gulim o'zga gullar tikonidan. Azor berma asta yog'gin yomg'ir osmonidan. Ketma, ketma deyman sevgim gulzoridan. Yomg'ir tomchisiga dardlarim aytay. Erkalagin har tongda mening g'unchamni. Faqatgina yashirma nozik yaprog'ing. G'uncha gulim tark etma, etma gulzoring. Quyosh nurlaridan uyg'ongin g'unchem. Asta-asta har lahza ulg'aygan g'unchem. Olis, olislarga hidlaring taralgan g'unchem. Erka gulim tark etma, etma gulzoring. Gülüm, gülüm deyman g'unchem erkalab. Erkam, erkam deyman gülüm erkalab. Uyg'on deyman gülüm har tong ertalab. G'uncha gülüm tark etma, etma gulzoring. Sher muallifi Farhod